tashabbusda yigitning salomiga alik olarkanlar, shu desang, mana bu qurg'ur ishlamay qoldi. Shuni bir ko'rib berchi. Tuzalsa, tuzatib ber bolam, dedilar. Usta telefonni obdon tekshirib ko'rib, ota, telefoningiz buzilmagan. Mana binoida ishlab turibdi, deb o'zining telefoniga otaxonning telefonidan qo'ng'iroq qilib, gaplashib ko'rsatib ham beribdi. Telefonini qaytarib olarkan, uyoq-buyog'ini ko'zdan kechirib, ustaxonadan chiqarkan, o'z-o'ziga gapiribdi. Nega bo'lmasa, bolalarim menga qo'ng'iroq qilishmaydi, debdi.